Bunaqasini hali hech kimda ko'rmagansiz. Juda ham mazali, momoqqina zebra ko'rinishidagi bulochkalar. Demak, birinchi bo'lib oshirma xamir tayyorlaymiz. Buning uchun idishga iliq 400 ml sut, 1 dona tuxum, 220 g shakar, 8 g quruq drojdje va yarim choy qoshiq tuz solib, hammasini aralashtirib yuboramiz. Ushbu massaga 650-700 g yaxshi oliy navli unni elikdan o'tkazib, yumshoq qo'lga yopishadiganroq xamir qorboshimiz kerak. Orada xamirga 100 ml o'simlik yog'ini ham qo'shib, yaxshilab singdirib yuboramiz. Endi tayyor xamirni teng ikki qismga bo'lib, bir qismiga 20 g kakao qo'shishimiz kerak bo'ladi. Kela xamir bir xil yumshoqlikda bo'lishi uchun 2-3 osh qoshiq sut qo'shib yuboramiz. Tayyor xamirni alohida idishda issiqroq joyda taxminan 1 soat oshirib olinadi. Oshib olgan xamirlarni har birini 5 ga bo'lib, zuvolichkaga yasab chiqishimiz kerak. Zuvolalarni ustini yopib, birinchi yasalgan zuvolamizdan boshlab, kichikroq dumaloq ko'rinishda ochib olamiz. Yoyilgan xamir ustiga endi yumshoq sariyog'dan ozgina surishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun men doimgidek mazali kalliq sariyog'dan foydalandim. Qat-qat xamirlar uchun zo'r tanlov. Shu tarzda oq va shokoladli xamirni yoyib, sariyog' bilan ketma-ketlikda ustimiz taxlab chiqamiz. Oxirida xamirlarni ustini yaxshilab yopib, sariyog'lari qotvagunicha sovutgichga kamida 1 soatga olib qo'yamiz. Mana xamirim kechqurun bilan sovutgichda turdi. Tingan xamiri bir xil qalinlikda, diametri o'rtacha 46 sm da ochishimiz kerak. Endi xamirni 16 ta bo'lakka kesamiz. Buni qavatlarini chiroyliligini qaranglar. Har bir xamir bo'lagiga shunaqa kesmichilar tushirib, nomiga tortib-tortib bo'lichkalarni tugishni boshlaymiz. Tugilgan bo'lichkalarni pishiriq qog'ozga solingan listga taxlab, ustini yopgan holda 20 daqiqa qoldiramiz. Bo'lichkalar ozgina oshib oldi. Endi bunga tuxum surib, oldindan 180 darajada qizib turgan duxovkada taxminan 20 daqiqa davomida pishirib olishimiz kerak bo'ladi. Bo'lichkalarimiz pishib chiqdi. Usti ko'mir-ko'mir, o'zi esa yumshoqqina bo'lib chiqqan. Orasini qaranglar, har bir qavati bilinib turibdi. Chiroyliligi-yu mayli, mazasi ham bomba. Albatta tayyorlab ko'rishingizni barchalarga tavsiya qilaman. Videoga like, izoh qoldiring hamda do'stlaringiz bilan bo'lishishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.